Salom qiziquvchilar. Erkaklar cinsiy a'zos haqida har bir erkak bilishi bo'lgan muhim faktlar. Erkaklar ko'pincha o'zlarining eng muhim a'zos haqida ba'zi muhim narsalarni bilishmaydi. Jinsiy aloqani to'g'ri ishlash haqida ma'lumotlar erkaklarni juda ham qiziqtiradi. Biz eng keng tarqalgan savollarni tanladik va ular haqida ma'lumot berib o'tamiz. Undan oldin esa albatta kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga bir dona like bosishni unutmang. Birinchi, jinsiy aloqa paytida olat qanday darajada qattiq bo'lishi kerak? Jinsiy aloqada bo'lganingizda olat kattalashib, kichiklashib turadi. Jinsiy olatning hajmi 100% dan 70% gacha o'zgarishi normal hisoblanadi va bu yerda g'ayritabiiy narsa yo'q. Faqat pornografik kinolardagina olatlar o'zgarmasdan turadi. Ammo haqiqiy jinsiy aloqa mutlaqo boshqacha. Qo'zg'alish, ereksiya va qon. Oqimi jinsiy aloqa paytida o'zgarib turadi. Shunday qilib, sevgi o'yinlari paytida a'zo qattiqligini ozgina yo'qotishdan tashvishlanmang. 2. Olatni qayirib olganda nima qilish kerak? Jinsiy aloqa pozalarida beparvolik natijasida erkak jinsiy a'zosi qayrilishi mumkin. Odatda bu chavandoz pozasida bo'ladi. Jinsiy olatning qattiq qayrilganini qirsillash eshitiladi. Ereksiya yo'qoladi va egilib qolish, gematoma paydo bo'ladi. Jinsiy olat qayrilganda nima qilish kerak? Olatga biroz muz qo'yish kerak va keyin darhol shifokor bilan maslahatlashing. Aks holda olatning normal ishlashi to'xtashi mumkin. O'z vaqtida yordam ko'rsatilsa, tezda to'liq hayotga qaytariladi. 3. Jinsiy olatning normal hajmi qanday? Jinsiy olatning normal kattaligi 11 dan 16 santimetrgacha. O'rtacha aylanasi esa 12 santimetr. Tadqiqotlarga ko'ra, ayollarning 85% erining jinsiy olati kattaligidan qoniqishadi. Haqiqat shundaki, ayolning eng sezgir qismi jinsiy qinga kirishdan 7-8 santimetr ichkarida joylashgan. Hatto qoniqish sodir bo'lmasa ham, ko'pincha bu hajmdan emas, balki uni ishlata olmaslikdan kelib chiqadi. 4. Chekishning erkak olatiga ta'siri qanday? Tadqiqotlarga ko'ra, chekish olatdagi qon tomirini toraytiradi. Natijada ereksiya zaiflashadi va jinsiy olatning uzunligi taxminan 1 santimetrga qisqaradi. Sigaretga bo'lgan munosabat jinsiy aloqaning davomiyligini ham pasaytiradi. 5. Agar olat jinsiy qinida qisilib qolsa nima qilish kerak? Ba'zi erkaklar ayollarning jinsiy qinlarining mushaklarining to'satdan qisqarishi natijasida jinsiy olatni qisilib qolishib ketishi mumkinligi haqida bilishmaydi. Bunday holat vaginizm deb nomlanadi. Vaginizm holati jinsiy aloqa paytida ayolni to'satdan qattiq qo'rqib ketishi natijasida yuz beradi. Agar ayolda vaginizmga duch kelgan bo'lsangiz, nima qilish kerak? Asosiysi vahima qilmang va keskin ravishda tortib olatni chiqarib olishga harakat qilmang. Ayolni tinchlantirishga harakat qiling, iloji bo'lsa ayol tinchlantiruvchi dori-darmonlarni qabul qilish kerak. Hammomga borganingiz mumkin bo'lsa, siz iliq dush qabul qilishingiz mumkin. Agar jinsiy olatni 20 daqiqa ichida chiqarib olish imkoni bo'lmasa, tez yordam chaqirish kerak. Aks holda jinsiy olat xavf ostida qolishi mumkin. 6. Orgazmning davomiyligi necha sekund? Tadqiqotlarga ko'ra, erkaklar 6 soniya davomida lazzatlanishadi, ayollar esa 23 soniya. Shuning uchun agar ayol siz bilan 4 marta jinsiy aloqada 1 marta orgazm boshdan kechirsa, unda hamma narsa adolatli. Albatta bundan ular rozi bo'ladilar. 7. Jinsiy olat qancha vaqt turadi va o'rtacha jinsiy aloqa davomiyligi qancha? Ko'pgina juftliklar taxminan 15 daqiqa davomida jinsiy aloqada bo'lishadi. Shulardan yechinish va o'pib erkalash uchun 10 daqiqa sarflanadi. Qolgan 5 daqiqa to'g'ridan-to'g'ri jinsiy aloqaning o'zida sarflanadi. Aksariyat ayollar jinsiy aloqa 15-20 minut bo'lsa, normal deb hisoblaydilar. Ammo u bunday